Rossiyaga ishlagan bordim, deport bo'lib qaytib keldim. Devorni to'g'rilay desam, pulim yo'q. Nima qilishni bilmayapman. Endi ustaga pul yo'qligidan o'zim buzamanda. Qachon buzib bo'laman? Ey qo'shni, ey to'xta. Nima qilyapsiz? Tayyor devorni buzib. Kecha Rossiyadan keldim, bilasiz, deport bo'lib qaytib kelganman. Pul yo'q. Buni to'g'rilashim kerak. Uy yorilayotibdi. Bolalarga to'y qilishim kerak. Nima qilay endi? Remont qilish kerakmi? Ha, nima Pulingiz qilsam bormi? Pulim yo'q. Qanaqa telefon ishlatasiz o'zi? iPhone 13 Pro Max ishlataman mana. Qani? 900 dollarga olganman. Ay, 900 dollar. Ha. Nima qilasiz? Kelib ketdi bola mana telefon ishlatib. Qizlarga yoqishini Ey, olganman. men sizga buni ham bo'laveradi, Redmi ushlang. Bo'laveradi. Bu iPhone'ni sotamiz 900 dollarga. Sizga bitta biznes boshlaymiz. Ha. Ham uyingizni remont qilasiz, oyiga 1,5-2 ming dollar pul topasiz. Iye, zo'ri, ko'rsatamiz. Yuring, ketdik, Yuringchi. qanday biznesini ko'rsatamiz. Voy, zo'rligini. Mana ko'ring, mana termopanel biznes bo'ladi. Bu ikkitasi birda, bunda Ha. bemalol gipga tayyorlasangiz ham bo'laveradi. Iyo, nima o'zi mana o'zi? Termopanel, qarang. Ha. Buni 2 kun, 3 kun mobaynida o'rgatib qo'yadi. O'rgatib O'rgatiladi. qo'yish ham bepul bo'ladi. Bepulmi shu? Bepul, bemalol bepulga o'rgatib qo'yadi. Mana o'zi nima bunisi? U burchaklari bo'ladi. Mana shu Voy, burchak zo'ri. chiqarishi. Qani, shunday qo'ysa bo'laveradi. Ha, qarang, burchak chiqarishi, hamma narsasini o'rgatib qo'yadi. Ha. Birinchi ish boshlaganga bitta, ikkita klient topib beradi. Topib ham beradi. Qaydan mahsulot oladi, оптом joylarni ham o'rgatib qo'yadi, akalar. Iye, necha pul bilan boshlayman buni? Qarang, 900 dollarga apparat olasiz. Bu yerda Aha. ikki xili bor. 900 Ha. dollar, 1200 dollar. Aha. Sizga 900 dollarlik bo'laveradi. Telefonga ham barter qilaveramiz. Ha, Almashib pulni olamiz. berasiz, bo'ldi. Hı. 900 dollar. Hı. Доставка si O'zbekistonning 12 viloyatiga bepul. Aha. O'rgatib qo'yish ham bepul bo'ladi. Mazza ekan, ha? Ha, 3 kunda o'rganib chiqib ketasiz. Qarang, apparatiga hamma narsa kompressorgacha bo'ladi. Buni endi sotib yuboramiz. Qarang, mahsulot kerak desangiz, mahsulotning 1 kvadrati 90 mingdan 110 minggacha bo'ladi. Buni ham доставка si O'zbekistonning 12 viloyatiga bepul. Buni tayyorlab ham sotaveraman Ha, ekanda. rangi o'zgarmaydi, o'chmaydi, ko'chmaydi, hech narsa bo'lmaydi. 10 yilgacha garantiyasini beradi. Uyim qishda yozda sovuq bo'lar ekanda, konditsioner qo'ymayman ekanda, Konditsioner pechka qo'ymaysiz, yoqmayman. bitta ventilyator qo'yasiz, bo'ldi. Bo'ldi, gap yo'q. Endi nomerni qayerdan topaman? Nomerni mana shu ekran pastiga shuni yozib qo'yasiz, Bo'ldi. bitta telefon qilasiz, lokatsiyalargacha tashlab beradi. Baribir iPhone'ni ayiraman ekanda, iloji yo'q. Endi baribir pul topishim kerakda. Bo'ldi, Bundan iPhone tashqari yana nima biznes Qarang. bormi? Gazoblok, penoblok, Ha? penolommas, har qanday bizneslar o'rgatib qo'yadi. Apparatlari o'zlarida bor. Shuni telefon qilasiz, bo'ldi. O'rgatib qo'yishi, yotoq joy, oziq ovqat, hamma narsasi bepul.